assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilarim sizlar bilan bugun birgalikda chizburgerlar tayyorlaymiz kerakli masalliqlar mol go'shti qo'y go'shti non piyoz tuxum yog' tuz paprika zira saryog' salat bargi pomidor bodring ketchup mayonez sir ishni qiymaga terkadan chiqarilgan piyoz evitib maydalangan non ziravorlar va tuxum solishdan boshlaymiz hamma masalliqlarimizni qiymaga solib yaxshilab aralashtiramiz qo'limiz bilan ezib ezib shunda kotletlarimiz sochni bo'lib chiqadi farshimizni tayyorlab bo'lganimizdan keyin qiymalardan 8 ta bo'ли dumaloq koptokchalar yasab olamiz ularni ularga yaxshilab chiroyli tekis qilib shakl berib olamiz keyin falgadan to'rtburchak to'rtburchak shaklda kesib olamiz olamizda ustiga qiymalarimizni qo'yib ustidan tekis narsa bilan bosib shunaqa dumaloq shakl berib olamiz hammasi bir xil tayyor bo'lgandan keyin o'n besh daqiqaga muzlatgichga qo'yamiz keyin o'rta olovga uch osh qoshiq yog' man olivkoviй maslardan foydalandim sizlar xohlagan yog'ingizdan solsanglar bo'ladi tletlr solb yog' solganimizdan gen. keyin kotletlarimizni ikki tomonini past olovda qizartirib olamiz chunki ichlari yaxshilab pishishi kerak ustini qizartirish uchun orada ozginadan olovni ko'tarsanlar bo'ladi kotletlarimiz pishgandan keyin ustiga bir bo'lakdan sir qo'yib sirlarini eritib olamiz tayyor bo'lgandan keyin nonlarimizni videoda ko'rsatilgandak qilib o'rtasidan kesib olamiz burger nonlari retseptini kanalimga joylaganman kanaldan topsanglar bo'ladi keyin kesib olganimizdan keyin sariyog'da burgerlarimizni nonni qizartirib olamiz va albatta issiqlikda ustidan sir qo'yamiz salat bargini to'g'rab solib kotlet qo'yib bodring pomidor ketchup mayonezni aralashtirib surtib burgerlarimizni ustini yopamiz shu bilan mazali bo'lgan burgerlarimiz tayyor uy sharoitida bemalol сочный chiqadigan shunaqa burgerlarni tayyorlashinglar mumkin kanalimga a'zo bo'lishni unutmanglar va albatta liyk va komentariyalarilani kutib qolaman yoqimli ishtaha